Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Alaqushcha Zijji ko'ragoni jadvallarni eslarkan, bundan 5-6 yil muqaddam ustod bilan Hazrat Nizomiddin Xomush o'rtasida bo'lib o'tgan bir to'qnashuv yodiga tushdi. Lekin vo ajabo, Hazratning o'shanda aytgan gaplari tunov kuni shahzoda aytgan gaplarning bayni o'zi edi. Nahot bu gaplarni shahzodaga janob Xomush o'rgatgan bo'lsa, yo bil aks, yo'q, aksincha bo'lishi ehtimoldan yiroq. Shahzoda u mahalda bu johil hazratdan uzoqda, uzoq Hirotda edi. Juma kuni edi. Bir guruh amirlar va nufuzli beklar bilan, ular orasida Alaqushchi ham bor edi. Ovga chiqqan ustod juma kunlari masjidi jomida o'qiladigan xutbaga shoshilar edi. Lekin har qancha shoshilmasin, ular borganda xutba o'qilib bo'lgan, namozxonlar tarqala boshlagan edilar. Alo hazratlarini darvozada kutib olgan Shayxul Islom Burxoniddin masjidga boshlab kirdi. Lekin ular shosha-pisha tahorat olib, endi namozga kirishgan ham edilar, masjid hovlisida qandaydir g'alag'ovur ko'tarildi. Kimningdir "Hoy ummati Mustafolar" degan durildoq ovozi eshitildi. Eshikdan kirgan joyga tiz cho'kib, sajdaga bosh qo'ygan Alaqushchi xayolini bo'lmaslikka har qancha urinmasin, bu o'kitam durildoq ovozni baralla eshitar edi. Hovlidagi shov-shuvni bosib, vaz aytayotgan kimsa esa Darus Saltanada bedin allomalar ko'payib ketganini, ular arshi a'lo hisoblanmish osmon va falak sirlarini ochmoqqa jazm etib, barcha mu'min musulmonlarni yo'ldan o'rayotganini so'zlar edi. Rangi o'chgan, lablari qattiq qimtilgan ustod namoz tugagan hamon shitob bilan yurib masjiddan chiqdi. Ustodning ketidan chiqqan Alaqushchi ayvonda turib, hovlidagi yuzlarcha namozxonlarga, oqrido va oq sallali ulamolarga qarata nutq irod qilayotgan janob Xomushga ko'zi tushdi. U mahalda hozirgidan ham basavlat, xushqomat va xushsurat hazrat, bir qo'lida aso, bir qo'lida qahrabo tasbih, ichkaridan chiqqan ustodni ko'rib, asosini silkitdi. Ko'zlari allaqanday chiroyli yonib, "Mana" dedi. Ul betafiq allomalar ustozi Mirzo Ulug'bek hazratlari o'zi iqrordir. Ustod yiroqroqda to'xtab, "So'zingizni anglamadim, taqsir" dedi. "Nechun anglamaysiz? Yo Alloh o'z bandasiga inom etmiş va hamvor hisoblanmış ro'yi zaminni kurrayi arz demoq gunohi kabir emasmi? Bandayi beroq." Ustodning ko'zlari qisilib, lablari asabiy pirpiradi. "Ma'zur tutgaysiz, taqsir. Bu haqiqatni bizdan salkam 500 yil muqaddam muallimul avval Abu Rayhon Beruniy Muhammad ibn Ahmad hazratlari e'tirof etgandir. Ul zot rasul emas, kim aning so'zi? Ha, ul zot rasul emas, va lekin aql idrokda tengsiz bir vohidi zamon erdi. Demak, kim arshi a'lo hisoblanmish osmoni falakni ummonga, Allohning shamchiroqlarini baliqlarga o'xshatmoqni ham o'shal betafoq vohidi zamon o'rgatgandir sizga. Yo'q, taqsir. Bu fikrga shogirdim Alaqushchi." Mirzo Ulug'bek Aliga qarab kulimsirab qo'ydi. "Mavlono Ali o'z aql idroki bilan yetgandir. Ana, Hazrat g'olibona nazar bilan pastda bosh egib turgan ulamolarga yuzlandi. Zero kim valaqat zanagan vassar dunyo bina sohibiya va jahonnaha. Bu oyat yodingizdan ko'tarilib turib, Mirzo Ulug'bek." "Yo'q, bu oyat yodimdadir, taqsir. Va lekin Alloh o'z bandasiga aql idrokni shu maqsadda inom etmish kim ilm va tafakkur ila olam sirlarini o'rgansin. Fil haqiqat," xitob qildi Shayxul Islom Burxoniddin. U boshidagi sallasini tuzatib, oldinga o'tmoqchi bo'ldi. Lekin Hazrat Xomush yana ko'zlari chiroyli porlab, "Daf bo'l!" deb o'shqirdi. "Shayxul Islom bo'lmish sen betafiq ahyomiddinni oyoqosti qilding. Butkul, bas." Ustodning ovozi masjid gumbazini yangratib yubordi. "Yo xonaqohingizga borib, tariqat ila shug'ullaning, yo navkarlarimga farmon beraman, darhol zindon qiladur. Toki bu mu'tabar maskanni kufr dargoh deb mu'minlarni chalg'itib yurgan anov tabarruk zotlar ermas, aqlo raso din peshvolari ermas." Ustod masjid maydonida tavozi bilan yerga tikilib turgan ulamolarga ishora qildi.
Men bul tabarruk zotlar oldida hamisha bosh egib kelganman. Doros saltanatidagi bo'layotgan tuban yumushlarga siz va sizga o'xshagan bir xovuch bid'at va xurofot bandlari sababdirlar. Ustod shunday dedi-da, vazmin odimlab ayvondan tushdi. Janob xomush najot kutib, pastda bosh egib turgan ulamolarga qaradi. Lekin ustod ayni kuchga to'lgan taxtda muqim o'tirgan paytlar edi. Ulamolardan sado chiqmadi. O'sha kuni kechasi tun yarmida ustod rasadxonaga kirib bordi. U bir joyda o'tira olmas, dam o'zi tuzgan jadvallarga, dam osmoni falakka tikilar, dam kutubxonani ohista aylanarkan ha deb uf tortar va bir so'zni takrorlar edi. Oh, johillar, johillar. Ha, alaqushcha o'shanda harakat so'zidan qochib, osmonni ummonga, yulduzlarni esa baliqlarga o'xshatib bir risola yozgan va buning uchun ustodning tahsiniga ham sazovor bo'lgan edi. Yulduz emas, shaytonga qarshi otilgan tosh. Kurrayi arz emas, hamvor bo'lmish ruhi zamin emish. Oh, johil ulamolar, g'aflat uyqusida yotgan g'arib maxtudlar. To'satdan alaqushchining xayoliga yomon bir fikr kelib, tizginsiz qayg'u yuragini yana changallab oldi. Bu mislsiz jazo, bu uqubatlarga bardosh bera olmay, shu sovuq go'rda o'lib ketsa, ajdarg'orga yashiringan bu jadvallar, bu nodir xazinaning taqdiri ne bo'ladi? Bu sirdan yolg'iz Miram Chalabiy voqif. Lekin Miram Chalabiy sabiylik yoshidan chiqmagan bir mullavachchadir. Uning qo'lidan ne keladi? Azoy badani bo'shashib, devorga suyangan alaqushchi eshik darchasining g'ichirlab ochilganini eshitib, seskanib ketdi. Kaftdekkina darchadan tushib turgan zaif yorug'likda ichkariga cho'zilgan to'qach ko'rindi. Bu odatda beriladigan piyolaning yuzidagina arpa nonga o'xshamas, jo'xori unidan yopilgan qalin yumaloq to'qach edi. Alaqushchi hayron bo'lib to'qachni oldi. Olayotganda engashib, darchadan yo'lakka qaradi. Og'ziga talqon solganday sado chiqmaydigan zindon qorovuli bu safar ham indamay bir choydish suv cho'zdi. Alaqushchi choydishni olib bo'yraga borib o'tirdi. U ochmi to'qmi yaxshi bilmas, ovqatga allaqanday befarq bo'lib qolgan edi. Lekin tamom holdan qolayotganini sezib, to'qachni sindirdi. Sindirdi-yu bir zum angrayib qoldi. To'qachning ichida naycha qilib o'ralgan xat bilan bir suyamchi keladigan xanjar chiqdi. Xanjarning yonida chinchiloqdekkina qalam ham bor edi. Go'yo arzi dodi arshi aloga borib yetgan u Parvardigor uning ko'z yoshiga rahim shafqat aylagan. Alaqushchi yuragi gurs-gurs urib o'rnidan turdi. Eshikka suyanib, uning kaftdekkina darchasidan tushib turgan xaragina shulada naycha qilib o'ralgan qog'ozni ochdi. Mehribon ustod, avvalo siz mehribon otaxonimizning duoi joningiz va sihatlaringizni Alloh taoladan tuni kun tilab turibmiz. Ikkilamchi bilmoqni istaymiz. Qutlug' boshingizga tushgan bu uqubatni oson qilmoq uchun ne darkor? Shu qog'ozning orqasiga bitib, choydishga solib chiqargaysiz. Nasib etsa, qalbingizga tuynik ochib kirsak, siz soyabona marhamatni bu zulmatdan xalos qilib, didor ko'rishsak degan rajodamiz. Inshaalloh bu tilagimizga yetarmiz. Sadoqati zohir shogirdlaringiz. Alaqushchi nechundir ko'ngli erib, ko'ziga yosh oldi. Bu hifzi himoyatinga ming qatla shukr ey Parvardigor. Lekin kim ekan bu sadoqati zohir shogirdlaringiz degani? Miram Chalabiymi? Yo'q, u yosh, bu ish qo'lidan kelmaydi. Yosh mudarris Mansur Koshiymi? Qaydam, Koshi ham mo'min muloyimgina bir odam. Bir bo'lsa Qalandar Qarnoqiy bo'lar. Alaqushchi Qalandarning zabardast sog' sumbatini, sahroylarga xos bo'lakcha mardligini va dangalligini eslab, mehr bilan jilmayib qo'ydi. Xanjarni esa Usta Temur Samarqandda yasagandir. Lekin vo ajabo, Alaqushchi xanjarni ne qiladi? Qalam tarashlaydimi? Nogahon esiga yana maktub tushdi. Nasib etsa, qalbingizga tuynik ochib kirsak, siz soyabona marhamatni bu zulmatdan xalos qilib, didor ko'rishsak degan rajodamiz. Inshaalloh bu tilagimizga yetarmiz.
Bu so'zlarning ma'nosi ne? Qalbingizga tuynuk ochsak deganlari, zindonga tuynuk ochsak deganlari emasmi? Alaqushcha xayollari alg'ov-dalg'ov bo'lib, bir joyda tura olmay qoldi. Qo'llari bilan devorning g'adir-budir toshlarini paypaslaganicha hibsxonani bir aylanib chiqdi. Yo'q, bu xarsang toshlarni yemirib, bu metin devordan tuynuk ochib bo'lmas. Bu aqlga sig'may turgan bir xom xayoldir. Kimsan, sohib qiron, o'z rahnamoligida qurdirgan bu mashum zindon, bu hibsxonalarni ko'rmagan avomlarning xayoliy umidlaridir. Toki bu zindon, son-sanoqsiz qullar va asirlar, gadolar va supohlar yelkasida kelgan xarsangtoshlardan barpo bo'lgandir kim, uni teshgan bir mard maydon chiqqan emas. Sening g'amingda yurgan shogirdlaring bu haqiqatni bilmaydi. Sen esa bunga aqling yeta turib, kimdandir umid qilasan, negadir hovliqasan, kimdan umid qilasan, nechun hovliqasan, o'pkayni bos, birodar. Alaqushchi chuqur xo'rsinib yurishdan to'xtadi. Negadir esiga yana enasi tillabibi tushib yuragini changallaganicha uzoq turdi. So'ng tizginsiz g'am qayta xuruj boshlaganini sezdi-yu o'zini koyib ketdi. Nechun buncha ko'z yosh tugasan, nechun buncha oh faryod qilasan Mavlona Ali? Bundan ko'ra bemehr shahzodaga izhori ixlos qilib oyog'iga bosh ur. Aytganlarini vojib ul izon deb bil, yo'qsa ko'z yoshingni tiy. Qaddingni tutib xayolingni jilovlab ishingni qil. Suyuklari solangni tugat. Zero bunday sodiq shogirdlaring bor ekan, qilgan ishing xayf ketmaydi. O'zing faft bo'lsang-da, bitgan kitobing o'lmaydi. Alaqushchi kaftdekkina daricha shulasida haligi maktub orqasiga qog'oz, qalam deb yozdi. Bir lahza o'ylab turgach, enam tillabibi deb qo'shib qo'ydi-da, shogirdlari aytganday choydishiga solib, zindon qorovuliga uzatdi. So'ng ko'ngli allaqanday ravshan tortib, nonushtaga kirishdi. Haram bekasi ta'rif qilgan tengsiz go'zal qaygadir qochganini eshitgan Mirzo Abdulatov Amir Sulton jondorga: "To bu bexayoni topib, qo'l oyog'ini bog'lab olib kelmaguncha ko'zimga ko'rinma" deb haydab chiqargan edi. Mana bir haftadan oshdi hamki, na sanamdan, na Amir Sulton jondordan darak bor. Bugun shahzoda o'zi amirga chopar yuborishga majbur bo'ldi. Shu bukun kechqurun namoz asr oldidan rasadxona hovlisida majusiylar va bedillar yurtidan keltirilgan kufr kitoblarini yoqish marosimi bo'lishi kerak edi. Janob Xomush va boshqa ulamoi kiromlar ko'pdan beri bu savobi azim ishga jur'at etishni maslahat berib yurgan bo'lsa ham, shahzoda negadir ko'ngli chopmay paysalga solib kelardi. U bir necha marta rasadxonaga borib, ikkinchi oshyondagi kutubxonani ko'zdan kechirgan, hatto bir qancha kitoblarni saroyga oldirgan edi. Dar haqiqat, kutubxonadagi kitoblar orasida hazrat aytgan xorijiy ellardan, majusiylar yurtidan keltirilgan va noma'lum yozuvlarda bitilgan kitoblar ham bor edi. Lekin ajabo, shahzoda har safar rasadxonaga borib, kutubxonaga kirganida va shiftga tegadigan zarhal javonlarga terilgan charm jildli og'ir kitoblarni, ipak va shohi matolarga o'ralgan nodir qo'lyozmalarni ko'rganda, negadir ko'ngli bir xil bo'lib ketar va javonlarning oldidan jilolmay qolardi. Hirotda bobosi Shohruh Mirzo qo'lida tarbiyalangan bo'lsa ham, faqat ulumi diniya emas, daqiq fanlar, falakiyot va riyoziyot ilmidan ham tahsil ko'rgan shahzoda bu kutubxonaning dovrug'i bejiz emasligini birinchi ko'rishdayoq tushundi. Garchi Alaqushchi va uning shogirdlari ko'p nodir kitob va qo'lyozmalarni gumdon qilgan bo'lsa ham, shahzoda kutubxonani ko'zdan kechirayotib bunga yana bir karra inondi. Hali ham yaxshi kitoblar ko'p. Otasi Mirzo Ulug'bek chindan ham eng nodir asarlarni tergan edi. Shahzoda bir necha bor rasadxonaga pinxona borib, bu kitoblarni ko'zdan kechirgan edi. Pirim deb yukungan Hazrat Xomush yana huzuriga keldi. U odatdagidan ham muloyim va shirin suhbat edi. Hazrat uzoq pand va nasihat qilib, keyin bir istak bildirdi.
Istagi shundan iborat ediki, Shayxul Islom Burxoniddin bilan Mirzo Ulug'bekni qatl qilish haqidagi fatvoga muhr bosishdan bosh tortgan Samarqand qozisi Hoja Miskin hazratlarini davlat yumushlaridan chetlatib, bu o'rinlarga sadoqat zohir ulamolarini tayinlash edi. Shahzoda hazratning niyatini darhol tushundi-yu, Shayxul Islomlik mansabini olishni uning o'zidan iltimos qildi. Shundan keyin hazratning chehrasi batamom ochilib ketib, yana bir istak bildirdi. Shahzoda tuni kun ko'ksaroyda o'ltiravermay, goho-goho fuqaroga ham ko'rinib turmog'i darkor. Bu ishni hazrat o'z zimmasiga oladi. Rasadxona hovlisiga barcha ulamolar, amiru umaro, darvishlar, hatto ilm ahlini ham yig'diradi. Shahzodaning ulug' maqsadlari to'g'risida o'zi nutq qiladi. Lozim bo'lsa, shahzoda ham yaxshi niyatlarni izhor etib, ahli mu'minlarni xushnud etadi. Hazratning bu iltimosini qaytarib bo'lmas edi. Abdullatov rozilik berdi-yu, janob ketgach, Devonbegi bilan Yasavulboshini chaqirtirib, Balxlik sodiq suvoriylaridan 200 nafarini rasadxonaga yuborishni, Ko'ksaroy bilan rasadxona orasidagi ko'chalarning hammasiga otliq posbonlar qo'yishni topshirdi. Bugun esa bunga ham ko'ngli to'lmay, Amir Sulton jondorga chopar yubordi. Negaki, shahzoda Mavraun Nahrni zabt etganiga 4 oydan oshsa ham, na el tinchida, na uning ko'ngli. Yo tavba, u taxtda o'tirib, ne yomonlik qilganini bila olmaydi. Hidoyat yo'lini tark etib, kufriyotga yuz tutgan barcha murtadlarni zindon qildirdi. Ba'zilarining boshini tanidan judo ettirdi. Murtadlar uyasi bo'lmish madrasalarni yoptirib, eshiklariga qulf urdirdi. Saltanat dushmanlarini, Mirzo Ulug'bekka yon bosgan barcha arkoni davlat, barcha sardori sarkardalarni shafqatsiz mahv etib, hamma yoqni tinchitganday bo'ldi. Lekin nechundir ko'ngli farog'at topmaydi. Nazarida o'tirgan taxti tebranib turganday, go'yo hamma yoqda unga qarshi fitna uyushtirilayotganday, hamon qaylargadir qochib yurgan bobo Husayn boshliq bir guruh amirlar shamshir charxlab, uni sarnigun qilish niyatida bo'layotganday tuyuladi. Hamon kechalari uxlay olmaydi. Bir zum ko'zi ilinsa, go'yo birov qilich yalang'ochlab eshikdan kirib kelayotganday bo'lib uyg'onib ketadi-yu, tong otguncha mijja qoqmaydi. Kim biladi? Janob xomush yangliq, sadoqat zohir ulamoi zabardastlarning bu duoi jonlari istiqbolining xayrli alomati, fayzi ilohiydir. Ehtimol bukun bo'ladigan savobi azim yumush, ko'ngliga orom, diliga tavfiq ato qilur. Kim biladi? Ehtimol murtad allomalarning eng qaysari bo'lmish ali xushchini ham yo'q qilmoq darkordir. Shahzoda uning takabbur boshini allaqachon tanadan judo qilar edi. Faqat yo'qolgan kitoblar va gum bo'lgan oltin javohirlar qo'lini bog'lab turibdi. Bir kun bo'lmasa bir kun zindon uqubatiga bardosh qila olmay, sir sinoatini ochar degan umid bilan uni to'xtatib turibdi. Eshik ohista ochilganini eshitgan shahzoda keskin burilib qaradi. Bo'sag'ada hazrat xomushning taklifi bilan saroyga olingan g'ilay yasovul qo'l qovushtirib turardi. Xo'sh, amir jondor qayda? Amir janoblari xastalanib, to'shak yozib yotib qolibdir davlat panohim. Shahzoda ko'zlari qisilib, yasovulga qadalib qaradi. Yasovul negadir qiyshanglab qoldi. Amirning xastaligini o'z ko'zing bilan ko'rdingmi? O'z ko'zim bilan vali ne'mat. O'zing qilay bo'lsang, neni ko'rasan? Shahzoda zaharxanda kulib, qashqirga yaqinlashdi. Xo'sh, ul besharmu behayodan darak bormi? Yo'q, pushti panohim. Yo'q, qachon bor degan mujda keltirasan? Mavlono Muhiddin ne deydi? Mavlono qashqir boshini bir tomonga egib shahzodaga jur'atsizgina qaradi-yu, uning hamon qadalib turganini ko'rib, darhol ko'zini olib qochdi. Xo'sh, so'zla. Nechun g'ilay ko'zingni yashirasan? Dedi shahzoda ingichka mo'ylovlari g'alati qimirlab. Podshoh olam,
Mavlana Muhiddin aqlidan ozmish. Shahzoda rangi o'chib, xiyol orqaga tisarildi. Kimdan eshiting bu so'zni? Kecha tintuvga borgan yasovullardan eshitgan edim. Bugun Registonda ko'rdim. Yalang oyoq, yalang bosh, ko'ylakchang chopib yuribdir. Padari hoja Salohiddin zargar mahramlari bilan tutib, kishallab olib ketdi. Bechora, bechora, dedi shahzoda xansirab. Kimki iymoni ixlosga shak keltirib, iymonini iblisi layinga sotsa, holi shu bo'ladir. Bor, saroy ahli hozir bo'lsin. Alhol, yo'lga tushamiz. G'ilay yasovul keltirgan bu mashum xabar shahzodaning dilidagi g'uluvga g'ulu qo'shib g'ash qildi. Lekin ko'ksaroyning allaqanday sovuq koshonalaridan ochiq havoga chiqqach, ko'ngli birdan ravshan tortdi. Ajabo, bundan 1-2 hafta oldin yoqqan qalin qordan asar ham qolmagan. Bilaks, kun shunday isigan ediki, ko'cha yuzlarini, uylarning tomini, hatto paxsa devorlarning ustini ko'm-ko'k barra maysa qoplagan, sharqirab oqayotgan ariq bo'ylaridagi tol shoxlari qizarib, kurtak yoza boshlagan edi. G'ar-g'ar esayotgan iliq shabada bahor giyohlarining xushbo'y hidini ufurmoqda. Dimoqqa olis qirlar nafasi, binafsha va chuchmomalarning nozik bo'ylari, yovshan va shuvoqlarning sal taxir, lekin xushyoqim hidlari gup-gup uradi. Shahzoda chehrasi yorishib, to'yib-to'yib nafas olar ekan, ko'z oldiga nechundir Hirot atrofidagi yam-yashil qirlar keldi. Bobosi Shohruh Mirzo bilan har ko'klam bu qirlarga chiqib, uloq chopgan, arg'umoq o'ynatib, poygaga tushgan, beg'ubor o'smirlik yillari esiga tushib, ko'ngli bir xil bo'lib ketdi-da, ostida betoqat deb singan qora arg'umog'iga qamchi urdi. Buni ko'rgan yonidagi mahramlar ham otlarining jilovini qo'yib yubordilar u tosh yotqizilgan ko'chalar ot tuyoqlarining dupuridan qasr qusur bo'lib ketdi. Ko'chaning ikki tomonida ko'ksaroydan rasadxonaga bora borguncha har 15-20 qadam joyda tig'larini ko'kka qaratgan nayzabardorlar turar, guzarlarda esa og'ir liboslari ustidan sovut kiygan sipohlar ot o'ynatib yurishardi. Mirzo Abdullatov ot choptirib borar ekan, ko'chaning ikki yuzida tug'li nayza ushlagan sipohlarning orqasida ta'zimda qotib qolgan minglarcha odamlarni ko'rardi. Guzarlardagi olomon ham jimgina sajdaga bosh egib turar, odamlar devor yoriqlaridan, eshik tirqishlaridan mo'ralab qarashar, bolalar esa tomlarga chiqib olishgan, ularning ko'zlarida taajjub, hayrat, qo'rquv aks etardi. Shahzodaning qalbi bugungi lojuvard osmonday charaqlab ketdi. Ha, u Movarao Nahr uchun, Samarqanday shahri muazzam uchun behuda olishmagan. Bobo Kalon, Amir Temur o'ziga dorussaltana qilgan bu shahri buzruk ko'chalaridan bir marotaba ot choptirib o'tmoq, olomonning tiz cho'kib, sajdaga bosh egib turganini ko'rmoq uchun bir emas, 100 jon bo'lsa ham tikmoqqa arziydi. Naqadar ulug', naqadar shirin ekan bu saltanat, bu toju taxt. Shahzoda hozir otini jilovidan tortib to'xtatsa-yu, qo'l qovushtirib turgan bu olomonga tiz cho'kib, yer o'pmoqni amr qilsa, amri vojib bo'ladi. Tiz cho'k desa cho'kadi, yer o'p desa o'padi. Qani, bir kim arsa amrini vojib qilmay ko'rsin-chi? Rasadxona oldidagi maydonga ham tumonat odam yig'ilgan edi. Yuzlarcha qalandarlar guruh-guruh bo'lib qo'llaridagi isiriq tutatilgan isiriqdonlarini silkitishib, quloq kiygan boshlarini bir me'yorda tebratishib, madh-husano o'qishar, yalang oyoq, yalang bosh gadolar, qalang'i qasang'ilar qoq suyak qo'llarini cho'zib, tilanchilik qilib yurishar, qilich yalang'ochlab olgan suvoriylar chor tarafdan oqib kelayotgan olomon ustiga ot choptirib orqaga surar, sipohlarning qiyqirig'i, yig'ilgan xaloyiqning guvullashi, qalandarlarning zikri va yuqorida rasadxona minoralarida chalinayotgan nog'oralarning gumburiyu karnaylarning suronli narasi osmon va falakni tutgan edi. Rasadxonaning qo'sh tavaqali temir darvozasi lang ochiq. Darvozaning ikki yonida kun iliq bo'lishiga qaramay, ustlariga movut chakmon, tulki va suvsar po'stin, boshlariga qunduz telpak kiygan dorussaltana zodagonlari, imomlar va ulamolar yig'ilgan edi.
Darvozadan kirgach, hovlining o'ng qo'l tomonida baland yog'och so'ri qurilib, unga sherozi gilam va shoyi ko'rpachalar yozilgan. So'rining ikki tomonida tunlari ustidan oq rado kiyib, boshlariga salla o'ragan ulamoyi kiromlar, egnilariga zarboftun, boshlariga dur va sadaf qadalgan qimmatbaho telpak kiygan, kumush kamarlariga tilla bandli qilich taqqan amirlar turishar, ular orasida shahar dorog'asi Mironshoh ham ko'rinar edi.